Biza mana nima Stadion tagida o'tiribmiz. Toshkent City'da. City'da. Ha, ha. Ha, ko'rdim sizlarni. Hozir boraman, hozir. Kelyaptimi? Ha, kelyapti ana bu yoq. Привет. Toshkentda urmanglar хотя бы. Ana, zo'r tegdi. Shu yurish yoqmaydi-da. Adashib qolmadingizlarmi Toshkentda? Birinchi marta kelishimiz emas. Oldin ham kelganmiz, jiyan. Так, unda qaranglar, birinchi salonga boramiz, mana mo'ylovlarni to'g'rilatamiz, и sochlarni oldiramiz. Keyin shopping qilamiz. Shopping yoqadimi sizlarga? Voy, shinangiz. Keyin ovqatlanishga boramiz. Yuringlar, men mashinada bo'lib. Hamsiya, nima qilyapti bu? Mana qarang, o'g'lim chopaylik, o'zimiz aylanaylik, sharmanda bo'lamiz bo'lmasa. Menga qarang, mani o'g'lim yonga boraylik. E, sizni o'g'lingiz bormi? Aha, mani o'g'lim 5 yildan beri Toshkentda тренировка qiladi. Мужик u боксёр mani o'g'lim. Nimaga oldin aytmagansiz? Ha, endi aytmaganman, endi siz. Ha, yuring qanaqa o'g'lingiz ko'raylik. Ha, buchi. Ha, bu o'zi bilan o'zi Ha, ketdi. ketdik. Hozir men siz o'g'limni ishxonasiga olib kiraman. Mani o'g'lim haqiqiy мужик. Ana sportsmen. Hozir xonasiga kiramiz. Manimcha тренировка qilayotgan bo'lishi kerak. Yuring, keling. Keling. Qani keling hamsiya. Shu o'g'lingiz? Ha, manimcha adashdik hamsiya, yuring. Iye? Dada? Mana, dada deydi.